Keyingi savol shu mazmunda edi. Bugungi kunda shu kabi harakatlar ommaviy axborot vositalari orqali jihod deya baholanmoqda. Aslida jihod o'zi nima va u albatta qurol yordamida amalga oshirilishi kerakmi? Albatta, buni ham biz yaxshi o'ylab ko'rishimiz kerak. Dinimizda bu narsaga qanday qaralganligini asosiy manbalarimizdan bilishimiz kerak. Men chorshanba kuni tong chog'ida Bomdod namozini uyga kelib o'qidim. Kuvayt davlatida bo'lib o'tgan xalqaro islomiy anjumanda ishtirok etdim. Bu anjumanda aynan shu masalalar musulmon olamining ko'zga ko'ringan olim va allomalari tomonidan muhokama qilingan edi. Ana shu anjumanda ham xuddi shu siz bilan biz bahs etib turgan musibatiga uchrab turgan mavzularni ulamolar keng tahlil qilib, muzokara qilib, muhozara ma'ruzalar qilib, ularni munoqashalar qilib, oxiri natijalarini chiqarilgan edi. Jumladan, jihod tushunchasi hozirgi kunda turli sabablarga ko'ra o'zining haqiqiy ma'nosidan boshqa tarafga burilib yuborganligi ham ana shu anjumanda keng to'la ravishda muhokama qilindi. Bu muhokamada ayniqsa Sudan davlatining vaqf va islomiy ishlar vaziri birodarimiz doktor Isom al-Bashir, Kuvaytlik ulamolar, Eronlik ulamolar, yana boshqa ulamolar ishtirok etishib bahsni qiziqarli borishiga sabab bo'lishdi. Ana o'sha yerda aytilgan gaplardan shuki, jihodni lug'aviy, lug'at jihatidan bo'lgan ma'nosi ham, amal jihatidan bo'lgan ma'nosi ham hozirgi kunga kelib tamoman boshqa tarafga burib yuborilgan. Ya'ni jihodni muqaddas urush, odam o'ldirish, urush harakatlarida qatnashish ma'nolaridan boshqaga burolmaydigan darajaga kelib qolingan. Aslida dedi haligi ulamolar, jihod so'zi arab tilidagi ma'lum va mashhur so'z jahada degan fe'ldan olib, jihod so'zi har bir narsaga erishish uchun o'zidagi bor imkoniyatni ishga solish ma'nosini anglatadi. Va yana bir o'sha maqsadga erishish yo'lidagi butun mashaqqatlarni ko'tarish va sabr qilishga jihod deyiladi. Bu yerda urush degan gap yo'q. Arab tili boy til. Urushga qital so'zini ishlatgan. G'azot so'zini ishlatgan. Bular o'zini o'rni bor, ma'nosi bor, lekin jihodda faqat qital ma'nosi yo'q. Demak, ezgulik yo'lda, yaxshilik yo'lda, Allohning roziligini topish yo'lda har bir ishga butun imkoniyatini ishlatish va o'sha yo'ldagi qiyinchiliklarga bardosh berish jihod ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda Qur'on bilan jihod qil degan oyatni tushirgan. Qur'on bilan qana qilib jihod qiladi? Ya'ni Qur'on kitobini olib odam uradimi o'sha bilan? Yo'q. Qur'on bilan jihod qil degani Qur'on oyatlari bilan kishilarni ezgulikka chaqir. Dini diyonatga chaqir. Yaxshilikka, adolatga chaqir degan ma'nosi bo'ladi. Yana shunga o'xshash ko'pgina ma'nolar mana shu jihod ma'nosiga dohil bo'ladi. Shularning ichida avvalgi aytib o'tilganidek, dini diyonat, Allohning kalomi ustun bo'lishi va vatan ozodligi mudofaasi uchun dushmanga qarshi, tajovuzkorga qarshi kurash, qurolli kurashga ham aytiladi. Lekin musulmon odamni o'ldirishi jihod bo'lishi mumkin emas. Musulmon odam beayib kofir insonni o'ldirishi yoki musulmon emas insonni o'ldirishi mutlaqo jihod bo'lishi mumkin emas. Mana shu haqiqatlarni demak hamma mu'min musulmonlar bilib olishi lozim. Shu bilan birga o'sha men aytib o'tgan Kuvaytdagi ilmiy anjumanda mana shu haqiqatlarni
nimaga kech qolib aytilyapti degan ta'na so'zlari ham bo'ldi. Ba'zi bir odamlarning gap so'zlaridan, malomatlaridan, qandaydir tushunchalardan tortinib, shuni aytsak odamlar qanaqa qabul qilar ekan deb islomda bor haqiqatni aytmay turish gunoh ekanligi ham takrorlandi. Agar mana shu ma'nolarni hozirgi shu jihod degan gapni ko'tarib olib, butun dunyoga tashvish solib musulmonlarni boshiga katta kulfatlarga kelishiga sabab bo'luvchilarni ishini boshlagan paytida shularga tushuntirilganda, aytilganda yaxshi bo'lmasmidi degan mulohazalari ham qilindi. Shuning uchun bunday narsalarni achchiq bo'lsa ham haqiqat yuzasidan, Qur'on ta'limoti yuzasidan, Alloh taoloning oldidagi mas'uliyat yuzasidan aytib qo'yish ulamolarning burchi ekan. Buni ham o'sha anjumanda qat'iyan demak bayon qilindi, tushuntirildi. Biz mana shu tushunchalarni siz bilan biz bilar ekanmiz. Noto'g'ri talqin qilmasligimiz, qandaydir o'zimizni tushunchamizga moslash ma'nosida urinmasligimiz lozim bo'ladi.